Andijondan тренировка qilib kelibdim, bola. Yevoraman deb. Ammo yeyolmasang, Yeyaveraman. Ko'p пешком tushib ketamiz, pul yo'q aytib ber. Ate mashinaga deb chiqdik. Tayyormisiz? Tomosha qilamiz. Yo'qsiz omad. Tayyormisiz? Hozir. Bir, Bismillahirrohmanirrohim. To'xtab turing. Mashina urib ketishmagan. Boshlang. Yerga tushmasin. Yut, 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 chaynama, yut. Endi ozgina bo'lsa ham chaynaydi. Chaynasa tomoqqa turib qoladi. Og'riq bo'lsa aytasiz. Suv bilan yuzini yutasiz, lekin do'ldirmasdan. Suv bilan yuzini yutasiz. Suvni ichib yuborsang 100 ming so'm yutasan. 100 ming so'm do'ldirmasdan. Уже oyog'i. Yonmaysan deyapman. Kampirlarga o'xshab bu chaynashingdi. Chaynashmasa iloji yo'qda, chaynaydi-da. Yavash turing. Ko'ki bo'lib bo'lmagan ma'da uyda. Tuya bo'ldi. Motivatsiya berishga. Motivatsiya Andijondan olib kelyapmiz mana. Motivatsiya yo'l bu yoqqa berib keldi-yu. Bormi og'riq? Qo'shib berasiz shekilli, chamam 1.4 ga. Aytdim. Realni beryapman. O'zi 1,5 minut-ku. Suv bilan 1 minut. Любой ga borib chiqing, suv bilan 1 minut. Yo'q, pishdi biz nima? Suv bilan ham mumkinmikan? Suv bilan 100 ming yutasiz. Lekin o'shanda ham 30 ming pulini beradi. Tuga bo'ldi aka. Tuga bo'ldi. Biroz tegyapti. 1, 2, Otam. Bo'lmadim. Qiyin. Ko'rdinglar. Aka, lekin siz yevoray dedingizmi? Ba'da. Bo'lmadi, eplolmadi. Bizni Tayson eplolmadi. Bu o'lib qoladi, tashiydi, tanasiga nimada.